Men qoydaman. Do'stlar, bu qanaqa yer? Hey, assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan trend bo'layotgan bu o'yinni o'ynaydigan bo'lamiz. Sizlar esa like bosib qo'yishni unutmang va obuna. Bu yoqni bossak, bunaqa bo'lar ekan. Xo'p, sizlar like bilan obunani bosib qo'yishni unutmang. Men bu yoqqa o'yinni o'ynayman. To'xta, bunaqa qanaqasi yoqqa? Ha, bunaqami? Undan urib qolam dedim. Mana Mustafoga mingga bu yoqda B knopkani bosar ekanmiz. Buni bosamiz, STBga o'tamiz, O'ni bosamiz, balandga chiqamiz. O'ni O O A A A oppa. Bu yerda eng qiyin savol. A'ni bosib turib, tuvasida Bni bosasiz. To'xta. Ha. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Assalomu alaykum, va alaykum assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalomu alaykum deydi do'stlar. Hozir bizlar ketdik. Sizlar like bilan obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Men unda ketdik. Hozir bizlar bu yoqda nimaga odamlar yo'q? Menimcha mendan qo'rqib qolganga o'xshaydi-ya. To'xta, yangi Bonaga bunaqa qanaqa edi? To'xta. Bilmayman, aytib ketdigunda. Bu yoqda nima ekanligi tushunmayman. Igra ekan. Do'stlar, igraga unda ketdik bizlar. 0 ta odam, bu yoqda 8 ta odam bor ekan. Va monetadan 2 ta sunduq bor ekan. Ketdik unda. Bu yerda hammasi hamma topshiriqni bajarishga ketdik. Bu o'yin menga hozir yoqyaptimi? Agar ikkinchi qismini tushir desangiz, kommentga yozib ketasiz. Ikkinchi qismini tushiraman. Men hozir PlayStation'da o'ynayotgan yo'qman, shuning uchun menga qiyinroq bo'ladi. Ketdik unda. Hoppana, hoppa, bu yoqda nimalar deb qo'yibdi? Eshitmay bu yoqda nima ekan? Bu knopkani bosdik, bu yoqda zinapoya osiladi. Ota, zinapoyadan bilmaysan-da, bunaqa qilib, bu yoqdan hoppa yo'q axir papira sayir ketasan ota. Mana men sinmay ketasan, yerda nima ketasan? Hoppa, birinchi odamimizni qutqarishga ketib boryapman. Yo'q, o'ldingiz. O'lishingga sal-pal qoldi. Unda bizlar birinchi odamni tez-tez qutqaramiz. Hoppa. Qanaqa menga yurakcha kerak. Yurakchani hozir zamondan tovaman. Faqat menga tegmang. Men seni sukaman, men seni bot emasman men. Men tupiyas qirol odamman. Men sizlardek noob emasman. Bu yoqqa kelib. Mana nooblar. Bu yoqqa kelib bir noob. Men nooblar demay o'lay. Bu yoqqa kelib bersin. Ko'tingda yaramas. Kim yo'qqa qo'rqolinglar, razlaras. Men. Bu yoqqa 3 ta odam. Bunaqa aytib Robloxdagiga o'xshab kira ololmaymiz, bilaman. Baribir o'sha tuzoqlardan o'tganda ketib qoladi. Bu yoqda meni qutqar deb turibsanmi? Ha, tushundim. Bu tost nima qilish kerak? Bu yoqqa minib ko'ramiz. Birinchi ketdik ol. Hoppa, hoppa. Yo, bu tushib ketar ekan. To'xta. To'xta, hoppa, hoppa. Bu toshni menimcha bekorga qo'yib qo'ygan yo'q, do'stlar. Bekorga qo'yib qo'ygan, qo'lg'anim. Boramni. Bu toshni men bilaman, bekorga qo'yib qo'ygan yo'q. Aytimki, bekorga qo'yib qo'ygan yo'q bu toshni deb. Mana, mana. Bitta odamimizni qutqardik. Yana ikkinchi odamning ustida. Yo'q, ko'rdim, ko'rdim. Bu teshikvachchada bor, tiqilib o'tirgan ekansan. La'nat, la'nat, la'nat. So'ng o'laman, so'ng o'laman. Men seni qutqaraman. Va ikkalamiz uylanamiz. Xo'pmi? Lala. Yo'qdan opana deb sakramiz, ё-моё. O'zimga yurak solib olaman, balki. Ko'pa uchinchi odamimizni qutqarishga bo'y menga yoqyapti. Ha, to'xta. Ey, qanaqa Batman bog'ona? To'xta. To'xta. A, bunaqami? Bo'ldi, tushundim. Oppa. Oppa, ushlaymiz. Parkur marta o'zbekiston 1000 marta o'ynagansan. Ota, bu vaqtda laqab qilsa bo'larmikan? Yo'q, bo'lmas ekan. Afsuski. Oppa. Oppa, mindek. Bu g'arrigan sen aslida tayding meni yaramas g'arracha. Seni hozir men bir bu yoqqa odamlar qanaqa mingan ekanligini bilib bo'lmaydi. Bitta odam bu yoqqa mingan. YouTube'dan ko'rsangiz, do'stlar. To'xtang. Birinchisi bu knopkacha bosamiz. Bu knopkacha, bu knopkacha, la'nat knopka. Bu knopka. Hozir bosamanda birdaniga yashil knopkada va qizil knopkada bosishga harakat qilish kerak. Tayyormisiz, do'stlar? Ha deb aytay. Men o'zimga ishonib turgan yo'qman. Yoki ishonib turibman. Yubor. Bu knopkani bos va bo'ldi, bo'ldi, do'stlar. Sabr, sabrchilik bilan qizil knopkani bosamiz. Bosdik, bosdik, bosdik. Endi bu ko'p knopkani o'chiramiz. Bitingga la'nat. Nima bu endi? Yo'q, yana bir marta qaytalab ko'ramiz. Yashil nimaga? Yashil. Mamoda yuraging qaynab. Yashil bosdim, yashilni. Ko'kni bosaman. Buni bosdim. Olin. Oldik, do'stlar, oldik. Oldik, oldik. Bu odamni ham yutdik. Bu eng osoni bo'ldi. Nimaga chaqiribdi meni? To'xta. Nimaga chaqiribdi? Ha, bog'onaga sразу osdikman. Nechta odam? 3 ta odam bu yerda menimcha polniy odamlarni qutqarish kerak ekan. Xo'p, mana bu yoqni ham qutqaramiz. Bu yoqdan bilamizki, ketganda bog'onaga boyogi yerga borishni unutmaymiz. Do'stlar, agar video yoqayotgan bo'lsa, like bilan obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bu o'yinni zo'rdan topmadim. Tovush olsak, sizlar ham yoqimtoy oyiq desangiz, sizlarga ham chiqadi bu o'yin. Oti yoqimtoy oyiq. O'ynama, sakin, o'ynama dedim men senga. O'ynashni ko'rsataman, bu yoqqa kel. Bu uchinchisi ham gam. Ma, mendek bir dangasani ko'rma. Ko'rsangizlar, sразу qochinglar. Ma, la'nati. Redman Pro va oyna oldi. Menimcha bu yoqda bir nima qilish kerak. Oldik. Ha, boss bilan tubarasal ekanmiz. Yo'q, sразу bu o'yinni tutmani. Yo'q, bu yoqqa tushgim kelib turgan yo'q. Do'stlarga sizlar tushsin desangiz, like va obunani bosib qo'yishni unutmang. Hozir tayyorlanib oling. Unda ketdik. Tushamiz. Yo'q, tushdik. Vo'naki tushdim. Buning ustiga kelib bosding ustiga tushaman mana. Ha, bu la'nat o'chadi, qutqarish kerak ekan. Meni qutqarishga bosib berib, qamoqxonada o'zimga o'lib qolayim dedim-ku. O'lib qolayim deb asab neyladim. Mana, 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 mana senga la'nati ber. Qoch, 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 yoniga bor, yoniga. Yo'q, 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 yo'q. Mening ustimga gitar toshlanolmas. Men shunchalik pro игрок emas. Yo'q, pro игрок, pro игрок. Sabr, sabrchilik bilan, sabrchilik bilan, sabrchilik bilan, sabr, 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 sabr qil, sabr qil, bemalol, bemalol. Bu bitta urdim. Yutdimmi, yutdimmi, yutdimmi? Bu easy bo'ldi bu boss. Men salkida bundan ham qiyin bosslar bor deb umiddaman. Ha, bu yoqqa bor deb turibdi. Birinchi yonlarimizni olib, qanaqa qilib chiqaman? Bu yoqda bor ekan. Yonni ham olay. Do'stlar, video yoqsa, iltimos, like bilan obuna, like ko'tarib bossak va obunani ham ko'tarib bossak. Va ketdik, bu yoqqa sakradik. Manga yoq, bu yoqqa bor demaydi-ya. Ketdigimda. Bu yoqqa bor desa, bu yoqqa boramiz. Keldim. Bu yoqda bo'lsa, ey, nima balo bu? Bu bilan ketamiz. Чё? И чё, а так? Pro игрок san. Yo'q, bu мир da ostim, do'stlar. Ha, muzni nima qilishni bilaman. Muzni nima qilishni bilaman, do'stlar. YouTube'da ko'rdim. Muzni nima qilishni men bilaman, bilaman. Muzni nima qilishni bunaqa aytamizda, do'stlar, mana. Patalinga. Opa, yetib ketamizda, oyoqlarimizni chopib olib, muzni qo'limizga, to'xta, itaramiz, itargancha. Nimaga bu itarmaydi? La'nati muzvachcha. Ha, bunaqa aytamizmi? Yo'q, jildimadi. Muzga menimcha birovdir. Ha, men o'tga kiraman, birinchi o'tga borish kerak menga. O'tga kirdim, yog'aman i. Men shunchalik qochoqligimdan o'tga ham yonmay chiqdim. Bu yoqdagi мир larda, do'stlar, odamlarni ko'taradigan bo'ladi. Bu yoqda 0 ta odam ketdik. Bizlar ko'taramiz. Ikkinchi мир попияр сразу. Ikkinchi мир. Bu мир ni katta, lekin men seni tushib yuboring deysan. Bu мир kattaligidan tushib yuboring deysan dedimu men. Tushib yubormayman, sen tushib yuborasan. Hozir men bu monetalarni yig'ish kerak-da. Voy bechora pingvin. Voy bechoracham. Voy bechoracham. Voy voy bibi bibi bechoracham muzda qotib qolgan kutucham. Kutucham. Bu yoqda o't deyman. Men pro игрок manmi? Bunaqa ketamanmi? Men bunaqa ketish yoki. Детский. Bilan. Sen meni o'ynama men bilan. Men seni atakda ketingga. Ketingga. Ketingga tiqamanku men sening. Ketingga tiqaman. Bu yoqda bilaman, bunaqa yetishni unutmang. Seni ikki berma, ma, ma. Mendek dangasada yurmaysan. Men shunchalik boymanki, boyligimdan o'lib ketayin deyman. Iltimos, mening bu butayimni qutqarib ber. Tezdan kiramiz. Yana u yoqdan kirish kerak emas. Bizlar dangasamiz, dangacha. Danga ключ bo'lishi kerak. Edi bir tomonda. U mana, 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 mana bu topdik. Bu yoqqa bir la'nati. La'nati, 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 la'nati. Menga yon kerakdi. Sen menga o'ynab turibsanmi bu? O'ynama men bilan. Ha, bilaman bu monetalarni. Yo'q, bu yoq papir. Kechinglar, men bu yerga tekisga kelganim yo'q. Tekisga kelganim. Ha, meni go'sht qilib sirtimdan yeyaveradilar. Hozir ayiqning kuchini ko'rsataman. Ayiq shunchalik kuchliki. Bechora ayiq, sen meni o'lib qo'ygan. Endi bitta odam ko'targan yo'qman. Hozir bitta odam, beshta odam ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz. Kana, ket. Mana bu yoqda что-то не то bo'lib turibdi. Ha, menimcha, bu yoqqa sakrab o'tish kerak. Ha, endi tushundim. Endi tushundim. Ha, ключ bu yoqda. U bechorani qutqar deb turibdi menga. Sen bechorani hoziroq qutqaraman. Bechoracham mening. Ko'z ko'rmagan g'ocham mening. Ko'zdan o'lib qolayin degan g'ocham mening. Tez, tez. Yur, ko'tardim, ko'tardim. Zo'rdan deganda qutqarding-ku. Ha. Хитрый, а как-то хитрый sanda. Опа, опа. Хлопка. Опа. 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 Oh my God. Oh my God. Bu qanaqa yer bo'ldi deb siqilmay qolay. Siqilmaymiz, siqilmaymiz, siqildi. Bilamchi, men bu yoqda odam bor edi. Odamni biroqmi? Ha. Menimcha, odamni qutqaradigan bilmadim. Nima oldin? Yo'q, men bilmab edim, do'stlar. Bilmab edim men, do'stlar, bilmab edim. Tubasida ключ bor ekan. Ashinga, do'stlar, ashinga sakrab edim. Bilmadim, menga nimagadir ключ tushirib yubordi. Do'stlar, men rost aytaman, bilmay edim men. Nima qilish kerak edi bu yoqda? Bilmadim. Ashinga sakrab edim. Birdaniga menga ключ tushib qoldi. Сразу ikki odam. Ikki odam, yo'q, ikki odam. Bu yoqqa kirib, bu yoqda hech balo yo'q. Сразу, do'stlar, ikki odam. Hasir kirib qoldim. U hasirga ham eli oldida boradigan bo'lamiz. Bu yoqqa kelib, mana bu. Shu bd bosishni unutibman, bd bosishni unutibman. Eh, esimdan chiqaribman. B knopkani bosishni esimdan chiqarib qo'yibman. Ha, buni bilaman, buni bilaman. Men bilan o'ynamay ketishni. Do'stlar, bu yoqda hozir video yoqayotgan bo'lsa, like va obunani bosmayni unutmang. Men sizlar uchun bu yoqqa qiynalib o'ynayapman. Hozir sizlar esa bu yoqqa keladi, pingvin, menga tegaman deb qo'yolmaydi, o'ylama. Men shunchalik promanki, seni ko'tingda yuribga qilolmaydi. Yo'q. Men shunchalik prolikimni, men sizlarni xuddi yumshoqdek ko'raman. Sizlarga umuman bir teginmas ham bo'lib beradi. Faqat sizlarning menga teginmas. Yulduz ключ. Ключ ni bu tomonda ko'rib turibman men. Yo'q, bu chetdan ham bilmayman. Так. Ah yarim, mah yarim, kundan kunga ko'k yarim. Patalinga. Va shu bir nima balami? Hop. Bu yoqda bir nima osildi, ko'rib ko'raylikchi. Ko'timda osildi, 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 osildi. Bu yoqda nima qilaman? Nima qilib ketdi? Nima qilib bu yoqda? Meni qo'yib. Meni sherikka to'g'ri yo'qda. Men bo'xcha odam emasman. Men kattaman. Kuchliman. Boquvvatman men, boquvvatman. Senga o'xshagan dangacha emasman men. Ha, shungacha oshsak bilan. 50 ikkitasi do'stamiz. 87. И pampir 67. Yo, monetaga qarang, do'stlar, 67 olamaysiz Christmas. 67 olamaysiz. Bubi, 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 menga bu kerak emas. Pampers qo'yinglar, mening pamperscham. Pamperch, mening pampercham. Nimaga senga tusib qo'yaveraman kunda? Shuning uchun menga pampers kerak bo'ladi-da. Senga nimaga kunda tushib yuboryapman. Ha. Yo'qqa 22 ta kerak yo'q. Do'stlar, buni men izida prям ko'p chiqaramanmi deyman. Prям ko'p chiqaraman men buning izida, sizlar xayolingizga hech keltira olmaysiz. Bilaman, bilaman bu yoqda. Bilaman, YouTube'da ko'rgan hech qiziq yo'q. Oh, do'stlar, bu yoqqa boraman deb mening odam uxlab qolgan. Mening odamim men ko'rmayman. So'ng bilan, do'stlar, video tomon like bosdingiz va obuna bo'ldingiz deb umiddaman. Xayr.